Yana bir marta ikki olib kelsang, yana kaltaysan. Bundan buyog'iga darsingni o'zim nazorat qilaman. Qani, darsingni qil. Ye. Dadajon, dadajon. Sizni ham bobojonim urganmilar? Sanga o'xshab ikki olib kelsam, noto'g'ri ish qilsam, urishgan meni ham. Darsingni qil, ko'p savol bermay. Dadajon. Ha. Bobojonimning o'g'illarichi, bobojonni ham yoshliklarida urishganmi? Yomon ish qo'ysa, yoshligida urishgandi. Dadajon, sizning yordamingiz bilan shu oilaviy an'anamizni to'xtatishimiz mumkin. Nima? Tirjaymasan, darsingni qil. Dadajon.